Faberlic kompaniyasi deganda yo'q, qilolmayman deb qochayotgan qizlarimiz, bu videoyimni ko'rganinglardan keyin aniq bizani komandamizda ishlashni xohlaysizlar. Faberlic kompaniyasida o'zi nimalar sotilarkin, qiziqib ko'rganmisizlar? Bu Faberlic kompaniyasini katalogi. Bizda har doim a'zo bo'ladigan yangi hamkorlarimiz uchun har xil sovg'alar bo'ladi. Bu o'tgan katalogimizni подарка si, qo'shiladigan qizlarimiz uchun uyingiz uchun kerak bo'ladigan порошок, salfetkalar tekinga подарка ga beriladi. Hozirgi katalogimizda atir sovg'aga qo'yilgan. Keyingi katalogimizda моющих средство lar подарка ga beriladi. Xullas, bizani katalogimizda har doim yangi qo'shiladigan hamkorlarimiz обязательно mana bu katalogimizdan 10 mingdan ortiq mahsulot bor va bu mahsulotni siz ichki narxida, ya'ni 20% chegirmada olasiz hamda katalogimizni orqasida qo'yilgan sovg'amizni tekinga olasiz. Bunaqa imkoniyat hech qayerda yo'q. Siz Faberlic kompaniyasiga ozgina marketingi hamda siz uchun beriladigan imkoniyatlarga bir qiziqib ko'rishingiz kerak. Mana, masalan, siz bozorda bir shampun olasiz, borganingizda bir oyda bir. Гель для душ olasiz, sovun olasiz, тоналка olasiz, atir olasiz. O'zingiz uchun kalsiylar, masalan, immunitet ko'taruvchi mahsulotlar ichishingiz mumkin. Gazingiz, qozoningizni oqartiruvchi порошок, моющих средство lar, tish pasta, qo'l krem, xullas, dezodorantdan tortib bizada hamma mahsulotni topishingiz mumkin. Faberlic kompaniyasida judayam ko'p mahsulot hamda judayam arzon narxda. Xo'p, endi Faberlic kompaniyasiga a'zo bo'lib biznes qilaman degan qizlarimiz uchun ozginagina hisob-kitob qilib beraman. Siz Faberlic kompaniyasiga a'zo bo'lib 300 ming so'mlik заказ ursangiz, sizga kamida 15 ta mahsulotimiz keladi va 300 minglik mahsulotni siz 20% chegirmada 260 ming so'mga olasiz. Hozirni o'zida siz 40 ming so'm foydaga kirdingiz. 15 ta mahsulotimizni endi har bittasidan 20 ming so'mdan foyda qo'yib sotganingizda 300 ming so'm pul qilasiz. To'g'rimi? O'sha siz 15 ta mahsulotimizni 20 mingdan foyda qo'yganingizda foydasini o'zi 300 ming so'm. Ana endi sizga katalogimiz orqasidagi sovg'a tekinga keladi. Bu sovg'amizni siz kamida 150 mingga sotasiz. Qarabsizki, hozir siz 150 ming plyus 300 ming plyus 40 ming so'm. 490 ming so'm foydadasiz. Tikkan 300 ming so'm pulingiz 490 ming foydasi bilan 790 mingga aylanib, o'zingizga qaytib keladi. Faberlic.